Коробка si yo'q, коробка si yo'q, olasizmi? Ay, yo'q, ey. Olmaysizmi? Ay, Yo'q, menga men. Kerak emas endi, aka. Kerak emasmi? Ha, yo'q. Kimga? Voy. Aka, cho'chib ketdi. Chochilib ketdi lekin. Yo'q, коробка ning ichida boshqa bor, aka. Ha, bu nechi yo'q bu? Bu, hop. 73 128 LA. 73 128 LL, ya. Shunaqa. Bu nechi pul bu? Bu ayman qimmatroq olarsiz. 215 ja yerga urasiz o'zani uni. Yo'q, bu 200. Mana bular 270larmi? Ha. Nima dedingiz? Yo'q, ey, aka, sen qimmatga to'g'risi. Ha, okey. Keyin gapirishadi, ya'ni ular bunaqa qimmat olib qolibsiz, maniki ham oling deb. Bir bering, aka, buni ham 220 ga oldim, buni 210 ga oldim. 30. 10 qo'shdingizmi? Baraka, aka. Bo'l. Keyin mana bu ham bor, aka. Redmimi? Bu ham Redmi, коробка si yo'q, коробка si yo'q, Ay, olasizmi? yo'q, ey. Olmaysizmi? Ay, menga Redmi. Kerak emas endi, aka. Kerak emasmi? Ha, yo'q. Kimga? Voy. Aka, cho'chib ketdi. Chochilib ketdi lekin. Barakasi bersin, aka. Mayli. Hech nima qilmaydi. Qarang, bular nechi pulga o'tdi dedingiz? Bular, xudo xohlasa, mana 100 ga olib qolaman buni. Ha. Mana buni endi ko'rib tekshirib, yana imekala turistiklarni ko'rib olamiz, aka. 400 olaman. 400 a? 23 Ultra ideal bo'lsa. Bo'ldi, foydam bor kiloda ham, aka. Bo'ldi. Bo'ldi, Barakasini bersan, aka. Kilo o'tdi menga. Xudo Xolos, xohlasa. Плюс-минус qolsa bo'ldi. Bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin.